Assalomu alaykum, videoga suvodiyda YouTube kanalimiz obunachilari hammaga xayrli kun. Mana bugungi videomizda sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan videomiz. Bundan ro'parasi 2 oy oldim. Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumaniga tumanidan Nuriddin ismli akamiz Moskvada turib pul jo'natgandilar. 2 oy oldim. Mana bu joyga 15 kvadrat. Bir yarım oy oldim. Mana bu joyga 25 kvadrat joy tayinlab cho'lchang tashlagandik. Olganimcha boqib berilgan, ko'paytirib berilgan degandilar. Mana ko'paytirib qo'ydik. Hozirda mana o'zlari kelib, hozir bu joyni yukladik 25 kvadratda. Endi 15 kvadrat qoldi. Jam bo'lib 45 kvadrat joyda cho'lchang normal holatga keldi. O'zlari Rossiyadan kelib mana olib ketyaptilar. Sizga yuklayapsiz, mana Surxondaryoga 40 kvadrat cho'lchang ketyapti. Mana 2 oylik cho'lchanglarda holati. 2 oyda mana shunchalik holatda tuxumlashi zo'r. Uji o'g'itqi bo'lgan. Yegomizga yo'naltirib bo'lgan. Mana hammasi hozir yibib tayiga tushibdi. Ko'proq. Semirib. Yani bir oy turganda bu vabshe vijillab ketar edi. Endi o'zlari kelib olib ketib uyda joylar tayyorlagan ekanlar. Olib ketish harakatini qilyaptilar. Mana. Hammasi tagiga o'tibdi hozir. Tagi bilan polni soberyapmiz. Tepasini uch qop bunaqa emas. Endi hamma yuzlarini ko'rgandan keyin sizga yuklayapmiz mana 40 kvadrat. Aziz obunachilar, qiziqayotganlar bo'lsa, kimda sharoit yo'q bo'lsa, uyda hech kim yo'q bo'lsa, qandaydir boqish yo'lini qilolmayotganlar bo'lsa, mana xotirjam aloqaga chiqishlari mumkin. O'sha 40 kvadrat joy bo'shadi. Mana biznesimiz ketyapti. Yagomiz chiqaryapmiz. Va yana mana ovchilarga, rybalka magazinlariga baliq ovlash uchun cho'lchanglarni ham teryapmiz. Mana xaltachalarga solib, pakovka qilib beryapmiz. Ovchilar xotirjam baliq ovlashyapti cho'lchanglar yordamida. Qani, paketingizni ichini ham ko'rsatib qo'ying, qanaqa zich bo'ladi xaltachani ichida. Begumasi bilan birga o'z oziqasi bir ikki turadigan bo'lsa ham xotirjam yiri-yirigini teriladi. Xotirjam yashasa bo'ladigan sharoit bo'ladi cho'lchanglar uchun. Endi mana qiziqayotganlarga, kimdir yana Viagomus biznesini boshlamoqchi bo'lganlarga ko'rsatamiz hozir. Zichlarga cho'lchanglarimizni. Ha, issiqlik kun issiqlik hisobiga. Ha, mana hamma joyda bir xil. Zichligi a'lo darajada. Kimdir boshlamoqchi bo'lsa. Mana Surxondaryoga chiqaryapmiz 40 kvadrat. Endi navalicha bosyapmiz hozir qoplasak yoki banan karapka qilgani 200 taga yaqin banan karapka ketar ekan. Takpaga mana hamma biogomisini olib ketyaptilar mana. Biogomis ichida ham ma'lum bir miqdorda tuxumlari bo'ladi. Ular ham ko'payib ketadi tezda. Hozir mana navalcha yuklayapmiz. Navalcha yuklashimizni sababi qopqa yuklab birini ustun qilib tashlasak yoki banan karapkada ular zichligi ortib banan karapka ham 4-5 qator bo'lib ketsa bu yerda cho'lchanglar qiynalib qoladi degan maqsadda navalcha yuklab qo'yaveryapmiz. Уже биогомус ҳолатга келгизирib bo'lgan 2 oyda mayillashtirib cho'lchanglar уже pastga tushyapti. Hurmatli obunachilar, kimgadir yana qiziq etgan bo'lsa xotirjam aloqaga chiqishlaring mumkin. Biogomuslarimiz va Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchanglarimiz bor.
vaqt o'tkazmay, hurmatli obunachilar, vaqt o'tkazmasdan boshlasalar yaxshi bo'ladi. 3 oy 4 oy kutsalar yana 50 million vaqt puldan qoldim degani bu. Like basib obuna bo'lishni unutmang. Biz bilan bo'ling. Eng so'nggi videolar bizda chiqadi. Begum haqidagi eng so'nggi videolar faqat bizda. Siz ham chiqib tushdingiz mana.